Ha, dugonajon yaxshimisan? Ha, yo'q, hali bormadim. Umid akam kelishlarini kutyapman. Voy, o'zi jonimga tegdi, zerikib ketdim. Voy, nimasini aytasan? Qizi shunaqa injiq, yig'loqi. O'zingda nima gaplar? Yigiting bilan yarashdingmi? Yo'g'e. Boplapsan. Shunaqa gapiraver. Bundan battar bo'lsin. Ha, shunaqa degin. To'xtab tur. Hozir. Ha? Uyqum kelyapti. Uxlasang kirib uxlayvermaysanmi xonangda? Uf. Alo. Bo'la qoling. Ha, o'rta hozir qo'yaraman.